bir yaşken malariz, polikleriz ve şahit doğru sanatken diye. Yani de hakaretleşip, Aziz Ali Aytasu, doğru artı kırmakını düşünmeyle, doğru artı bizler yani ilim var sanatımızı. Sizden ki tutmat kılı yapkenizge tabaklas mı ki? Sizi muritler yiyiz. Sizden ki tutmat şahitler yiyiz. Esnetme verip koyu. Paypoqilarni paypoqi deyman men. Paypoqqa maqsad tortayotgan odamni namozni namozmas, bil it. Bular mushrik hisoblanmaydimi? Ahli kitobda Alloh taolo Qur'onda ularni nazarda olib aytganlar shu. Ahli kitobda shu mushriklar. Innallazina utul kitaba min qablikum oyati mutlaq. Utul kitab, ya'ni kitob berilganlardan muhsanot bo'lgan, zino qilmaydigan. Muhsanot bo'lganlarga nisbatan nikohni joiz dedi. Mutlaq zikr qildimi? Mutlaq. Ahli kitob yo'q, aka o'zi nima so'rab turibdi? Ha deyapman, Qur'ondan oyat keltiryapman. Qur'on oyatiga e'tiroz boshlandi endi sizda. Men sizga Qur'on oyatini aytayapman, Qur'on oyatiga ha deb e'tiroz bildiryapsiz. U Dovdirjon aka. Bir marta ogohlantirdim, tavba qiling, bu gap noto'g'ri, xotiningiz bo'lsa taloq tushib qoladi. Yo'q bo'lib ketsa ham ahli kitob ular. Injilning asl nusxasi yo'q. Injilning Tavrotning asli yo'q. Sodiq aka to'g'risida savol oching. Oching, Sodiq aka to'g'risida savol. U kishi ochmadi. Bir xil mavzuda yuravermaylik, deyaptilar, to'g'ri. Alo. Hola bey. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Rahmatullah. Avrupa ki aşı mısınız? Rahmat. Bir sorum bu arada sizge. Verin. Ben bana o komentarları da okup basam. Bana sizge yer geçken numaralıyız. Muridleriyiz ve şahit oldu sanatken diye. Hani hakaretleşip. Sayyası salafi Paypoqi deb har xil gaplarni yozishyapti. Siz orqasidan Abror akam aytdi deb yozganlar ham ko'rdik. Ashinga bir qator shogirdlaringizga aytib, mashhur O'ziz Ali aytasiz-ku, domlalarni hurmatini tushunmanglar. Domlalar bizlarning ilm vorislarimiz deysiz-ku. Shunga bir qator shogirdlaringizga bir maqtab qo'ysiz, eslatib qo'ysiz deb aytaydim. Siz menga tuhmat qilyapganingizga tavba qilasizmi-ki? Men komentariya to'g'risida gapiryapman. Siz aytdingiz demayapman. Sizga ergashgan shogirdlaringiz, sizni muridlaringiz, yozganiga bir qator shogirdlaringizga eslatma berib qo'ying. Shu domlalarni ham biz Shayx Sodiq Samarqandni ham domla deb bilamiz. Shunga shu domlalarni ham haqoratlashmasin degan nima aytmoqchiman. Men bu gapni gapirib oldim. Siz menga tuhmat qilyapsiz. Siz yo'q, men sizga nima qilayotgan yerim yo'q. Tuhmat qilyapsiz. Meni muridim yo'q. Sizni ko'tarishdi siz haliga. Qaysi gapimi? Ular mazhabi, saviyasi salafiylar degan gapingizni ular qaytarib shu yozishyapti kommentariyda. Shunga bir qator aytdi degan. Gapimni tushunmayapsiz shekilli. Men shu suhbatni boshida aytdim Sodiq Samarqandiy to'g'risida. U kishiga savol berish, kommentariyada paypoqi deb haqorat qilish to'g'ri emas deb gapirdim uni. Gapirib o'tib ketdim, doim aytamanda buni. Lekin sizning muridlaringiz, siz aytgan gap, sizning shogirdlaringiz to'xmat qilyapsiz menga. Endi Allohdan qo'rqmaysizmi? Allohdan qo'rqaman, davom. Nimaga tuhmat qilyapsiz? Bo'lmaslikni men yonidan olib chiqqan bo'lmasdim. Shunga sizga ham hurmat qilaman. Meni hurmat qilmang. Meni hurmat qilmang, diningizni hurmat qiling. Tuhmat qilmang musulmon odamga. Odam sifatida hurmat qilaman sizni. Meni hurmat qilmang. Prosta men aytgan edim, odam sifatida. Yo, meni hurmat qilmangda, siz menga tuhmat qilmang. Odam sifatida menga tuhmat qilmang. Xo'p. Siz emas, o'rishni ham hurmat qilmang. Ayo, odam bo'lsa. Yo'q, hurmat. Yo'q, hurmat qilish tuhmat qilmaslik bilan bo'ladi. Tuhmat qilyapsiz menga. Ha, men.
Yo, sizi behurmat qilayotganim yo'q. Просто mana Hukumat komitet o'qib qolsam, qilyapsiz. faqat shu gaplar bo'lib Men o'zbeklarga qarang, zo'ravonlashib o mahallada bitta yodigarga aytgan bir qator aytib qo'ying degan aytib aytib turib siz paypoqi demanglar deb orqasidan o'zingiz paypoqi deb turibsiz, ular ham aytaverar ekan. paypoqiylarni paypoqiy deyman man. Paypoqqa maqsad tortayotgan odamni namozi namoz emas, bil ittifoq. Barchaning nazdida. Agar buni yana qaytadan ta'kidlasa paypoqiy deyman umumiy ma'noda. Lekin Sodiq Samarqandiyni paypoqiy demalaring deyapman. Ahli ilm o'yam deyapman. Dedim hozir suhbatni boshida. Siz o'zingiz ko'p aytasiz-ku, domlalarning hurmatini tushirmanglar. Aytdim, aytdim, noma'lum aka, aytdim men, suhbatni boshida aytdim. Shu nima deganim, keyin bir bola sizga bir savol berganda, shuni bizga sizga nima qilyotdim. Haligi orusni qizlari xristian qizlarga uylansa bo'ladimi, dedingiz, bo'laradi degan bir nima eshitdim. Abdulaka. Ana u hozirgi yashik davrimizdagi o'ris xristianlarga uylansa bo'ladimi shu musulmonlar? Bo'ladi. U ahli kitob hisoblanadi shu bunovi Allohning o'g'li bor Isus deganlar, ular mushrik hisoblanmaydi ular. Ahli kitobda Alloh taolo Qur'onda ularni nazarda olib aytganmidir shu ahli kitobda shu mushriklar. Bu savolingiz ilm bilish uchunmi yo e'tirozmi? Yo'q, e'tiroz emas. Men shu narsaga nima qilganim, o'ris qiziga uylansa, masalan, nasroniy qizga, hozirgi nasroniy xristianlar Allohning o'g'li Isus deb bilishadi ular. Payg'ambar alayhissalom davrida ham Allohning o'g'li Isus derdi ular. Ahli kitoblarga shu Isus deganlar kiradimi deb sizdan so'ramoqchi. Ahli kitoblar aynan o'shalarda. Agar Allohning o'g'li Isus demasa, ular musulmon bo'lib qoladi. Yo'q, ahli kitoblar Iso davridagi faqat Alloh, Iso uni payg'ambar deganlar kirmay, Allohning o'g'li degan Isus deganlar ham kiradimi ahli kitobga? Ha, kiradi-da. Injil ahli kitob. Ahli kitob ular mushrik hisoblanmaydi mi ular misol uchun? Mushrik Iso o'g'li deb ular mushrik. Mushrik hisoblanadi. O'sha mushrik hisoblansa-da nikohi joiz deydi Alloh taolo. Val muhsanatu minallazina utul kitaba min qablikum. والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم bilasizmi o'zi oyatni arabchasini bilasizmi aytingchi arabchasini men hozir aytib beraman bir o'qidim demak ash to'rasida mavzu eshitib o'qidim lekin men deganim asha mushrikka uylansa bo'lar ekan da undanchi mushrikka uylansa bo'lmaydi ahli kitobga uylansa bo'ladi ahli kitoblar mushrik lekin ularga nikohini shariat joiz dedi ahli kitobligi xususiyati bor uni. Siz ahli kitobdan bir gapirganda ahli kitoblik qolmadi ularda, u kitobni buzish yuborgan, u yerda hech narsa asar ham qolmadi deysiz o'zingiz. Siz to'xmatchi ekansiz-da? Yo'q, bir gapingizda eshitdim. Siz nimaga payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilar? Kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a deganlar. Bir kishining yolg'onchiligiga kifoya qiladi. Eshitgan gapini ko'tarib yuraverishligi, aytaverishligi. O'zingiz ovozdan eshitgan gapni eshitsam ham yolg'onchi bo'laman. Yo'q, hamma eshitganingizni ko'tarib yuravermaysiz-da. Uni Abrahimlar monog'i yahudiylarga kelgan kitob yo'q bo'lib ketdi, o'tganda bir aytdingiz-ku. Yo'q bo'lib ketsa ham ular ahli kitob bo'ladi. Yo'q bo'lib ketsa ham ahli kitob bo'ladi. Injilning asl nusxasi yo'q. Injilning, Tavrotning asli yo'q. Injilni, Tavrotni asli yo'q. Asl tili ham yo'q. Asl xususiyati ham qolmagan. Lekin Injilni o'zgartirilgan, Tavrotni Talmud nomida varaqlari qolgan. Qur'oni Karim ularni ya ahlal kitob dedi. Ey ahli kitoblar dedi. Ya'ni ahli kitoblarni shirkka botganligini aytdi. Yahudiylar vaqolatil yahudi Uzayr ibnulloh dedi. Yahudlar Uzayr Allohning o'g'li dedi. Vaqolatin nasoro Isa ibnulloh dedi. Nasorolar Isoni Allohning o'g'li dedi. Qur'on aytayapti. Mana shu nasorolarni, yahudiylarni ahli kitob deb nomladi Qur'on. Va mana shu ahli kitoblarni Mo'ida surasida va minallazina utul kitoba val muhsanatu minallazina utul kitoba min qablikum dedi. Sizlardan olgan muhsanot bo'lgan ahli kitoblarning nikohi joiz dedi. Endi
buni joiz dedi, ruxsat dedi, lekin fazilat degani yo'q. Ulamolar makruh deydi. Makruh haqida har xil gaplarni aytishyapti ko'p joyda. Makruh degani bu, ya'ni ko'p fazilatli narsa emas degani. Ko'p fazilatli narsa emas. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu men o'g'limni Allohni Iso Allohni o'g'li deb yurishligini xohlamayman derdi. Nasroniylarga uylanishlikni yoqlamas edi. Lekin shariat ruxsat bergan narsani man qila olmaydi hech kim. Shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, nasroniy hozirgi kundagi nasroniy bo'lgan ayollarni, yahudiy bo'lgan ayollarni musulmonlarning nikohiga joiz. U sizga yoqmayotgan, siz tushunolmayotgan narsa shariat bo'lmaydi. Ya'ni men o'shaning uchun so'rayapman. Agar ilm olish uchun bergan savolingiz bo'lsa, dalilini eshitishingiz kerak. Fuqaholar nima degan? Ba'zi fuqaholar qo'ygan, ha, o'sha nasroniy yoki yahudiy bo'lgan ayollar ichida Allohni yakka deb bilishligi kerak deb shartlarni qo'ygan. Lekin jumhur ulamolar bunga raddiya bergan. Nimaga? Wal muhsanatu minallazina utul kitaba min qablikum oyati mutlaq. Utul kitab, ya'ni kitob berilganlardan muhsanot bo'lgan, zino qilmaydigan. Muhsanot bo'lganlarga nisbatan nikohni joiz dedi. Mutlaq zikr qildimi? Mutlaq zikr qildi. Hanafilarda usul bor. Qanaqa usul bor? Al mutlaqu yajri ala itloqihi dedi. Mutlaq, mutlaq zikr qilingan narsa shu mutlaqlikka ko'ra joriy bo'ladi. Uni xoslolmaysiz. Qur'onda utul kitob dedi. Ahli kitoblar dedimi? Siz chiqib turib ahli kitoblardan mana bu shariat, mana bu sifat, mana bu narsa bo'lish kerak deya olmaysiz. Uni qaytlovchi narsa bo'lmasa, dedi ulamolar. Bu ilm bu. E'tiroz bildiraman desangiz, unda e'tiroz ilmiy asosga qurilgan bo'lish kerak. Sizga yoqmagan narsaga emas. Men sizni undoq deganingizni eshitdim. Hamma gapimni javobi bor. U gapda u ahli kitoblarni kitobini o'qiganman degan odamga gapirdim uni. Uni umuman mavzuga aloqasi yo'q. Abdurrahmoncha siz o'zingiz aytayapsiz hozir mushrik bo'lansam ular desam yo'q deyapsiz. U mushrik u hozirgi nasroniylar. Ular Allohning o'g'li degan odam mushrik bo'ladi bo'lmaydimi? O'sha Qur'onning oyatini aytayapman sizga. Mushrik bo'ladi-yu, ahli kitob bo'ladi u. Ahli kitob mushrik bilan ahli kitob bo'lmagan mushrikni o'rtasida farq bor. Ahli kitoblarni Alloh taolo nikohini joiz dedi. Qur'on aytayapti. Qur'onga e'tirozingiz bo'lsa, Qur'onga ayting e'tirozni. Men Qur'onning oyatini aytib beryapman sizga. Tushundingizmi? Yo, kitoblar tushgan odamlar ahli kitob deydi. Ularga kitob tushdi. Ularga Alloh o'zining yakkaligini sifatlab turgan kitobda ahli kitob deydi. Bular o'zi bu kitobdan chiqib o'zi Allohning o'g'li bor deb adashib. Ularni ahli kitob pas deymizmi shunda? Kitobdan chiqsa ahli kitob deyamizmi? Qur'on aytayapti. Siz Qur'onga e'tiroziz bo'lsa, chiqib ketsinchi deb. Menga hozir Qur'on tushdi. Qur'onni buzilib ketgan bo'lsa, na'uzubillah o'tib ketsam men Qur'onda bo'lib qolmaymanmi? Qur'ondan chiqib ketib qolamanmi? Qur'onni men agar kim aytdi? Sizning mantig'ingiz. Yo, sizning mantig'ingizni ham tushunmayapman. Yo, shariatning mantig'i. Men sizga aytayapti. O'ris nasroniylar hozirgi Isoi Allohning o'g'li deganga uylansa joizmi? Yo'qmi? Ha, yo' deb qo'ying. Bo'ldi, shunga qarab nima qilaman? Men aytdim, siz qabul qilmayapsiz u. O'sha Allohning o'g'li, mana Qur'ondan oyat aytayapman sizga. Qur'onda oyat. Va qolatil yahudu Uzayrun ibnulloh. Yahudiylar Uzayr Allohning o'g'li deyishardi. Va qolatin nasoro Isa ibnulloh. Ya'ni nasorolar Isoni Allohning o'g'li derdi. Qur'on aytayapti, Rasulullohga tushyapti shu oyat. Shu Qur'on, shu oyat wal muhsanatu minallazina utul kitaba min qablikum deyapti. Kitob berilganlardan, kitob ya ahlal kitab, utul kitab, bular hammasi nasroniy yahudiylar. Nasroniy va yahudiylarni muhsanat bo'lgan, zino qilmaydigan ayollariga uylansanglar joiz halol deyapti. Qur'on aytayapti. Bu fiqh bu. Abdurrahim aka, bunda biz burun domlalar aytasizmi, dinni qabul qilmaguncha uylanmaydi ular. Uylanish kerak emas desdik domlalar. Oldindan odamlar bizni nimalarimiz aytib keladi domlalarimiz. Dinni qabul qilsa uylanasan, ungacha uylanmaysan deysizmi? Qaysi domla shunaqa dedi? Qaysi domla shunaqa? Islom dinini qabul qilmaguncha uylanmaymiz deb oldindan ta'kidlab kelasiz domla shu kungacha. Undan qaysi domla? Mushriklarga ham uylansa bo'lar ekan-da deb so'rayapman.
siz Qur'on, sizga hozir rasululloh kelsa ham shunaqa e'tiroz bildirsangiz Hozir kerak. men sizga oyat topolmay qoldim. Otam bilmaydi. Alloh taolo mushriklarga uylanmanglar degan oyat bor-ku. Ha, bor. Bor-a? Bor. O'zingiz bilasiz. Nimaga undan oyat ham bor ekan mushriklarga uylanmanglar degan. U mushrik ahli kitob bo'lmagan mushriklar. Xitoylarni qizlari, yaponlar. Ana shunday emasmi? Yapon qanaqa? Yapon butparast. Tamom. Xitoy butparast. Sen Xitoyda Islomni qabul qilib tushunyapsiz. Bu nima qilib siz kulga olib tushundik, nima qilib olganmisiz? Bu to'g'rimi? Hozir nima deganingizni tushundingizmi? Biz bilamiz-a. Hozir nima deganingizni o'zingiz tushundingizmi? Xitoylar buddistlarga ahli kitob Xitoylarni Xitoylarni ichida ham musulmonlar bor, Xitoylarni ichida nasroniylar bor, Xitoylarni ichida ommaviyni aytmang-da, men sizga aytyapman. Ahli kitob bo'lmagan mushriklarga uylanib bo'lmaydi. Ular so'ygan go'shtni yeb bo'lmaydi. Ahli kitob bo'lgan mushriklarni so'yganini yeb bo'ladi. Ularni qizlariga uylansa bo'ladi. Qur'ondan oyat aytyapman, Qur'onga e'tiroz bildiryapsiz. Siz aytishingiz bo'yicha hozir bunda rasaga borib urush sotayotgan go'shtni yesagan bo'larkan. Undan chiqdi ular ahli kitobku. O'sha ahli kitob so'ygan bo'lsa joiz, ha? Unda rasaga borib biz halol go'sht istamasdilar, ko'p magazin kirib turib, magazindan kirib turib ochib kelsak bo'lar ekan go'shtlardan. Urushni go'shtni, ha, siz ahli kitobsan. Yo, hozir shunaqa ma'no chiqibdimi hozir meni gapimdan? Shunaqa ma'no chiqyapti. Ular mantiqli. Siz gapirgan gapingiz shunaqa chiqyapti. Yo, ahli kitobi o'rislar. Ular ahli kitobdan deyishadi-yu. Ular qo'yib mol so'yib kelyapti, cho'chqa qadaydi. Endi molning go'shtini olamiz u cho'chqachaga chiqib qo'shini. Nima deb aljirayapsiz siz? Mol go'shtini o'ris sotsa, ahli kitobdan degan o'ris sotsa olib yoramizmi deb sotsa, sotsa demadim-mi? Davdurjon aka, sotsa demadim. Davdurjon aka, siz gapni eshiting, Davdurjon aka nomingizni bilmaguncha aytyapman. Mana aytyapman sizga, qaytadan aytyapman. Ahli kitoblar sotgan go'shti demayapman. Ahli kitoblar so'ygan go'shtni ahli kitoblar so'yib aktlar yo'q, sotayotgan bo'lsa kakayrasi, kakayrasi. Kakayrasi degani? Sotsa deyapman. Yo'q, men so'yib keldim deb bitta qo'rib o'zim uyda so'yib keldim, mana go'sht ol desa olaveramizmi deb? Olamiz albatta, ha, bo'laveradi. Avvalo nimaga biz halol go'sht istaymiz unda deyman, avvalo. Men qattan bilay. U ahli kitoblar so'ydimas, ahli kitoblar to'k bilan halol go'shtdan qilib qo'yaveramiz degan. Eshitmayapsiz-ku siz. Siz hozir men sizga eshitmayapsizmi? Eshitmayman, gapiraman. Siz foydasi yo'q sizga. Ertalabgacha gapirsam shunaqa. Davdurjon aka. Davdurjon aka, eshiting. Qaytaraman. Qaytaraman. Sharob odamsiz odamlar. Nima qanaqa odamsiz? Hozir bir oda ko'ringan odam davdir yorasizmi? Yo'q, ko'ring. Ko'ringan emas. Aynan sizni aytyapman, Davdurjon aka. Sizdan boshqa Davdurjon yo'q hozir. Mana bitta hamma ko'rib eshitib turibdi. Mushrikka uylansa bo'lmaydi dedingiz. Bo'pti, mushrik. Orqasidan mushrikka uylanasan deyapti. Bu kitobni ham bilmaydi, u ahli kitobman deb bilmaydi ular. Ahli kitob yo'q, aka, o'zi nimasi bo'lib turibdi. Ahli kitobman desa mushrik bo'lsa ham uylansa bo'laveradimi deb so'rayapman. Ha, deyapman, Qur'ondan oyat keltiryapman. Sizga Qur'onning oyati yoqmayapti. O'shanga sizni Davdurjon aka deyapman. Na'udu billah, kofir demayapman. Siz sizga Qur'on yoqmayapti. Agar buni qasddan qilayotgan bo'lsangiz, dindan chiqib qolasiz. Qur'on oyatini aytyapman sizga. Qur'on oyatida ahli kitoblarni Alloh taolo mushrik dedi va o'sha mushriklar Isoni Allohning o'g'li derdi. Shu oyat, shu Qur'on ahli kitoblarni nikohi joiz dedi. Ular so'ygan go'sht va ta'amul ladina utul kitaba وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم وطعامهم حل لكم dedi. وطعامكم حل لهم dedi. Bu Qur'on oyatini aytyapman sizga. Ha, demak, anaqa ekanda deyapsiz. Qur'on oyatiga e'tiroz bildiryapsiz. Abror Muxtor Alining gapiga emas. Abror Muxtor Ali sizga Qur'on oyatini aytyapti. E'tiroz bermayapman men sizga. Bo'lmasa tushundim. Yo, tushunganingiz yo'q. Eshiting oxirigacha. Tushunganingiz yo'q. Tushunganingiz yo'q. Yo, Davdurjon aka, sizga Davdurjon deb rahmim kelib aytyapman. Bo'lmasa siz Qur'on oyatiga nisbatan bunaqa e'tirozni qilgan odam dindan chiqib qoladi. Yana qaytib aytyapman. Qur'on oyatini xuddi shunaqa masxara qilardi mushriklar. Siz mushrik demayapman. Makka mushriklari, ha, demak, jahannamda Iso ham yonar ekanda, ha, chunki o'zing aytyapsan-ki, ibodat qilgan narsalaring jahannamda yonadi deb. Mana Qur'onda oyating bor-ku, derdi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam u ma
jonsiz aqlsiz narsalarga ishlatiladi. Man arab tilida man degan jumla aqlli narsalarga ishlatiladi, aqllilarga. U jahannamda yonadigan butlar deb tushuntirdilar. Sen gapni aylantirma deb ketishdi Rasulullohning gaplarini inkor qilib. Men o'zimdan gap gapirmayapman. Qur'on oyatini aytyapman. Yo, tushunganingiz yo'q. Yo, bo'lmaydi. Yo, bo'lmaydi. Yo, yo, siz endi Davdirjon aka ovozingizni o'chirib, ko'zingizni qisib o'tiring endi. Bu gap sizga emas. Sizga baribir bu hozir xususiyat foydasi yo'qda, boshqa odamlarga dars o'laroq. Siz ham anaqa bo'ldingiz, eksponat. Sizni ko'rsatib boshqalarga dars beryapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Sizga o'xshaganlarni yaxshi ko'ramiz shunaqa xususiyatlarni. Qarang, Davdirjon aka. Qur'on oyatiga e'tiroz bildiryapsiz. Meni menga nisbatan, shaxsimga nisbatan o'zi suhbatni boshlagan zahotingiz tuhmat qildingiz, shogirdlaringiz, muridlaringiz deb undoq deysin, mundoq deysin deyapsiz-da. O tuhmat qilmang, men hozir aytdim uni desam, diq sakrab turib, mushriklarga uylansa bo'ladimi dedingiz. Men aytdimki, "O, mushriklarga ahli kitob bo'lsa uylansa bo'ladi." Sen uni mushriklarga uylanib bo'lmaydigan degan oyat bor-ku deyapsiz. E'tiroz bildiryapsiz. Bu e'tirozingiz birinchi o'rinda to'g'ri. Men sizga tushuntiryapman. O'sha mushriklar, demak, ikki tur bo'ladi. Ba'zi mushriklar bor, kitob berilgan. Ba'zi mushriklar bor, kitobni tan olmagan. Kitobni tan olmagan mushriklarga uylanib bo'lmaydi. Qur'ondagi mushriklarning nikohi joiz emasligi oyatda turibdi. Ha, bu ahli kitob bo'lgan mushriklarni diniy bayramlari, diniy munosabatlarga aloqamiz yo'q. Ularga aralashmaymiz, bizga joiz emas, lekin ularni so'ygan go'shtlari bizga joiz. Ya'ni ahli kitoblarni, ahli kitob ma'nosida so'ygan go'shtlari joiz. Ahli kitoblarni, ahli kitoblik ma'nosidagi shar'iy nikohlari joiz. Ahli kitoblar o'zlarini ahli kitoblik shariatida Allohning nomi bilan so'yadi. O'shani qayd qilib qo'yibman. Siz nima deyapsiz? Ha, demak, magazinda o'rislarning go'shini olsak bo'laveradi, ular ham ahli kitobki deyapsiz. Qur'on oyatiga e'tiroz boshlandi endi sizda. Men sizga Qur'on oyatini aytyapman. Qur'on oyatiga ha deb e'tiroz bildiryapsiz. O, Davdirjon aka. Bir marta ogohlantirdim, tavba qiling, bu gap noto'g'ri, xotiningiz bo'lsa taloq tushib qoladi. Ogohlantiryapman sizni. Davdirjon aka deyishdan ko'zlagan maqsad sizni musulmonchilikda olib qolish uchun. Musulmonchilikda olib qolyapman sizni. Haqorat deb o'ylayapsiz. Haqorat emas bu. Davdirayapsiz. Qur'on oyatiga e'tiroz bildiryapsiz. Men sizga aytyapmanki, "Hoy, unaqa emas. U ahli kitoblar sotgan narsani olaver degan emas. Ahli kitoblar so'ygan narsani Qur'on halol deyapti bizga. Va ta'amul ladina utul kitaba halul lakum. Kitob berilganlarning taomlari, bitta so'ygan go'shtlari bizga halol. Endi siz yana e'tiroz bildirsangiz, nima bo'ladi? Demak, cho'chqasi ham halolmi bizga desangiz, nima bo'ladi? Xuddi tepadagi uslub bo'ladi. Noto'g'ri, ya'ni siz bunaqa demaysiz, to'ppa to'g'ri. Shunaqa e'tiroz bildirganda boshqalar ham sizning shaxsiy mantig'ingiz din bo'lmaydi. Sizning shaxsiy mantig'ingiz u. Shaxsiy mantig'ingizni chekkaga surishingiz kerak-da, Qur'on oyatlarini sizga tushuntirib bergan odamni usulga ko'ra Qur'on oyatlariga ergashishingiz kerak. Bunaqa e'tiroz bildiraman desangiz, Qur'onda e'tiroz ko'p. Ya'ni shaxsiy mantiq bilan e'tiroz bildiraman desangiz, e'tiroz tiqilib yotibdi. Zotan islom dushmanlari bu oyatlarni o'rtaga tashlab shunaqa deyshyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ya'ni hech kimni hidoyat qilolmaysiz degan oyatni o'qishyapti-da, boshqa bir joyda siz hidoyat qilasiz degan oyatni o'qib, mana Qur'ondagi oyatlar bir-biriga teskari ekan deyapti. O'sha teskarilikni siz menga e'tiroz bildiryapsiz. Meni yomon ko'rganligingiz, men sizga yoqmaganligimni oqibatida Qur'onga asl islomga qarshi chiqib ketib qolyapsiz. Ya'ni Qur'on oyatlariga meni yomon ko'rsangiz ko'ravering-da, meni Davdirjon akalar yomon ko'rishligini
orzu qilaman, havas qilaman, bu bilan faxrlanaman, bunga bag'oyat xursandman. Dovdirjon akalar meni yomon ko'rsinlar. Sizni ya'ni menga nisbatan unaqa munosabatingizni mutlaqo keragi yo'q. Lekin Qur'on oyatiga unaqa e'tiroz bildirmang. Nikohingiz buzilib qoladi ayolingiz bilan. Ishlaringiz xabata bo'lib ketadi. Qur'on oyati u. Tushuntiryapman sizga. Hozir mushrik bo'lib ketgan-ku deyapsiz. O'sha Qur'onda ham ularning mushrikligi aytilgan. Qur'on o'sha ularning mushrikligini ayta turib, nikohi halol deyapti. Nikohi halol deganda, ha, ular bilan uylansa bo'laveradi, demak, chiqib zino qilib ketishni aytmayapti. Ular bilan uylanishda ularga ham mahr beriladi. Ular ham guvohlar guvohligida bo'ladi. Ular ham ijob qabul qiladi. Ularning nikohi bizda ham nikoh. Shariat bunga katta bob ajratgan. Ularning nikohi bizning nikoh. Bizning nikohimiz ularga nikoh. Shuni tushunmayapsiz-da. Nima qilayma deymiz endi. Salomat bo'ling. Davudurjon aka, yaxshilikda ko'rishaylik.